Ayollarımızdan acayip yaxşı bir savol kelibdi. Ayollarning jamoata safda turishlari haqida tushuncha bersangiz. Biz bu yerda namoz o'qiganimizda, xufton o'qiganimizda, yashom o'qiganimizda deydilar. Oralarimiz ochiq qolib ketyapti, birov iqtido qilyapti, birov iqtido qilmayapti va hokazo. Ayollar Rasululloh akram alayhissalotu vassalom davrlarida 5 mahal namozda masjidda o'qishgan. Erkaklar, bolalar orqasida ayollar safda turgan. Keyinchalik Hazrat Umar vaqtlarida odamlarning qalblarida kasalliklar urchib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam quyosh edilar-ku. U kishining ziyosida haligi narsalar yopilib turardi. Odamlarning qalbi Rasulullohning ziyosi bilan tozalanib turardi. U zot ketganlaridan keyin u ziyo yo'q, endi odamlarning orasida sekin-sekin qalblarda shahvat, boshqa narsalar g'alabasi aralashib qoldi. Shunda ba'zi bir ayollar biroz ochiqroq kiyinib, yoyinki namoz bahona ko'chaga chiqish. Asli maqsad namoz emas, uyda o'tirib zerikib ketdim, bir ko'cha aylanib kelaman. Qabila, keyin yana yasan tusanlar avjagan paytda Hazrat Umar roziyallohu anhu keyin ayollarni masjiddan man qilganlar. Bizning Hanafiy mazhabda yosh katta ayollar borsa bo'laveradi, xususan bomdodga, shom xuftonga, lekin kunduzi ular ham ko'chaga chiqmay turgani yaxshi deb aytganlar. Endi o'sha vaqtlarda kechalari qorong'i bo'lgani uchun, hozir kechasi yorug', kechalari ham yorug', hozir u fitnadan xalos yo'q. Lekin davr bilan davrning farqi bor. Oldingi zamonlarda, musulmon jamiyatlarida ayollar aksari ishlasa uy ishini qilgan. Do'ppi tikib, kashtay tikib, mehnat qilmagan emas, qilgan, pul topgan, muallimlik hammasi uy ichida bo'lgan. Ko'chada ko'p qatnov, serqatnov bo'lmagan. Endi namozga chiqsa ular, namozga chiqish bahonasida ko'chaga ularni chiqishi ko'paygan. Va o'z-o'zidan fitna, yoyinki aytaylik ba'zi bir kishilarning ko'zi o'ynashi, shu narsalarga aytaylik zamin kuchayib borgan. O'shanda fuqarolar aytganlarki, endi bundaqada ayollar shu namoz bahonasida chiqib ko'chaga ayol to'layapti, keyin yosh yalang boshqa gap ko'payapti. Aslida ayol kishini uyida namozi afzalda. Rasul akam alayhissalom ayolni savobi ko'p namozi masjiddagidan ko'ra uydagisi, uydagisidan ko'ra u ichkaridagi hujrasidagi deganlar. To'g'rimi? U qancha ichkariga kirsa shuncha savobi ko'p. Masjidga chiqib nima oladi? Jamoatga chiqib. Savobi kamaygani qoladi. Uyda o'qisin uni deyishgan. Namoz ma'nosida shundoq bo'lgan. Namoz ma'nosida. Lekin bu degani ayollar umuman ko'chaga chiqmasin degan da'vat bo'lmagan, lekin ularning ko'chaga chiqishi zaruratini ko'paytirmaylikki, uy ishlari uy ichi ko'proq obod bo'lsin degan ma'no nazarda tutilgan. Ammo bugungi kunga kelib hayot o'zgardi. Hozir endi maktabga boradi, institutga o'qishga boradi, ishga boradi, bozorga boradi. Xullas, hozir ayollarning ko'chada jamiyatda demak aralashuvi faol. Endi bu paytda masjidlarga ham hech monelik yo'q. Kirib namoz o'qib chiqib ketsalar bo'laveradi. Xususan ilmiy suhbatlarga ayollar qatnashishi kerak. Namozni o'zi emas, ilmiy suhbatlarda ayollar yaxshi qatnashishi kerak, chunki ayollarimiz agar barkamol bo'lsa, kelajak avlod o'shanda barkamol bo'ladi. Barkamol avlod, muhtaram azizlar, Rabboniy olimlar deydilar, nafs pok ayollardan tug'iladi. Rabboniy olimlar nafsi pok, Allohga xushusi, huzusi baland ayollardan tug'iladi. Shuning uchun erga itoat ham nafsni pokligini alomati hisoblanadi. Nimaga? Ota-onaga itoat ham shu. Ota-onangizga itoatda bo'lsangiz, nafsingiz siniq bo'ladi. Ayol uchun erga itoat nafsiga qarshi bo'lishi mumkin, nafsiga to'g'ri kelmaydi.
Gohida nafs aytadi, yo'q deydi. Lekin shariat doirasidagi bo'lgan amrda itoat bu nafsni poklovchi va pokligiga dalolat qiluvchi hisoblanadi. Mana shu poklik avlodni rabboniy olim bo'lishiga asos hisoblanadi. U poklik osmondan tushib qolmaydi. Bu ilm bilan, tarbiya bilan, riyozat bilan bo'ladi. İlmi sohbetlerde ayarlarımız katlaşır. Bana şu cihattan demek marğub. Elbette üç ayrı ayetleri, yerlerinin razılığı ve hakeza şartlar bilen. Şimdi onlar cemaat, bana şu ilmi sohbetlerde ki yiyen peyitlerde, bana bizim mescidimizde, bazı bir mescidlerimizde ayarlarla Allah'ın namazını acilatırken. Şu yerde durup onlar iktidar kısalar buladı mı? Buladı. İmam niyet kılış gereği mi deydi? Mescid-i imamı biler o şu, mescidde namaz hanası varlığını, ayarlar namaz hanası varlığını biledi mi? Biledi. Buldu. Öz özden imamın niyeti de o şu ayarların iktidası buledi. Şunun için ayarlar hiç ikilenmezden cemaat namazında katneşediler, iktida kılediler. Erkekler bilen bab beraber sap, yani sap tartış, iktida kılış, imamı ergeşti. Bab beraber bir kılda amal kıladılar. Safları yakın olsun. Lekin erkeklerde ki cemaattaki talepler var. O erkek, öz cemaatini kaim kılış erkeklerin işi. Ayarlar o vacibmez aslında. Lekin cemaati katnesteler ki ilim, sohbet, yol yolakay şerait, takazas bilen. Mümkün. İlmi sohbetki ki yani esasen lekin şu yerde namaz vakti kaldı. Namaz okuydu mu? Elbette okuydu. Safta kanaka turadi. Safta gerçi erkekler kabi haligi safta turmasalar undoq bundoq degan talab ta'kidlanmagan bo'lsa ham ayollarga xos. Lekin hadislarda umumiy kelgan safni jips qiling. Demak, ayollar ham jamoatda turganda saflarini demak jips qilishlari kerak. Ikkinchisi imomga iqtido qilish masalasi. Ayollar imomga iqtido qilsalar albatta jamoatda jamoatni o'ziga xos savobi bor. O'z savobga ular dohil bo'ladilar. Nega bo'ladilar? Shu bilan birga jamoat bilan namoz o'qishda o'ziga xos halovat bor. Imomga iqtido qilib, o'ziga xos xushusi bor. Undan bahramand bo'lishadi. Endi ba'zi odamlar gap topibdiki, imom nomahram bo'ladi, unga iqtido qilib bo'lmaydi deb. Kim aytdi? İmam o mihrabda turgan odam. Hiç ona mahram ile mahramlık alakası yok. O imam iktida kıladı, namazda iktida kıladı. İbadette ergeşedi. Tılavatın eşkeni singeri, zikirde, ilimde kulak sakeni singeri, namazda iktida kıladı. Hiç kanaka maneli yok. Yani imam iktida kıladı, niyet kıyam ki, kımakam ki, degen gel bu vesvese bu. Ayollar namozxonasi bormi? Iqtido niyat qilgan bo'ladi. Niyat qilmasa ham iqtido durust bo'ladi aslida. U ba'zi bir fiqhiy masalalarda u niyat mavzusi ko'tariladi. Lekin siz jamoatga kelib qoldingiz, ayollar erkaklar namoz o'qiyotgan ekan, orqada joy namozni solib, ayollar namozxonasi bo'lmagan taqdirda ham iqtido qilsa namoz durust bo'ladi. Turkiyadan bir doktor ayol keldi, İmam Maturidiy haqida tadqiqot olib borayotgan ekan, İslom akademiyasiga kelgan ekan, meni oldimga ham keldi. Maturidiy haqida sizni tavsiya qilishdi deb keldi. Masjidda suhbat bo'ldi. Shunda savol berdiki, sizlarda nimaga ayol masjidlarda ayollarga namozxona yo'q dedi. Men aytdimki, bor, mana bizda bor dedim. Ko'p masjidda yo'q ekan dedi. Ya'ni ko'p masjidlarda to'g'ri yo'q, oldin hisobga olinmagan, lekin endi ba'zi masjidlarda bo'lyapti. Lekin sizlarning namozxonalar ham deydi, katta jamoatdan ajragan ekan deydi. Bizda Turkiyada deydi, katta jamoatda orqasida ayollar turadi, shukuhi boshqacha bo'ladi. Deyodim, aytdimki, shuning uchun televizor qo'yib qo'ydik dedim. Ayollar namozxonasi ekran qo'yib qo'yganmiz. Desam, yo'q, baribir jonlidaqa bo'lmaydi, deb aytadi. Nimaga desa, o'sha jamoatni shukuhi jamoatni mana shu o'sha alohida xonada bo'lgan taqdirda ham namoz o'qigan ayollar o'zi guvohlik beradi. Jamoatda, masjidda namoz o'qishda o'ziga xos katta ruhoniyat bor. Nima gap bor shu yerda? Bitta masala bor ekan, qarang. Bizda bitta gap bor, devorning quloqi bor deb.
Daim zikir tilovatni eshitgan devorda fayz bo'lar ekan. O'shuning uchun u 500 yil, 700 yillab ulamolarimiz obod qilgan masjidlarga kirsangiz boshqacha bir mazza qilasiz-ku, ha? Shu devorlarda ham zikrni asari bo'lar ekan. Bu oyat hadis bilan yoki ilmiy bir tadqiqot bilan aytilayotgan gap emas, tajriba. Masjid doim zikr tilovat bilan obod bo'lgani uchun masjidda shunaqa ruhoniyat bo'ladi. Mana shu narsalardan ayollarimiz bahra olsalar, inshaalloh uylariga ham o'sha fayz boradi va ular namozda erkaklarni bo'lgani kabi namozni butun o'qib iqtido qilib o'qiganlari afzal, chunki boshqa vaqt yolg'iz namoz o'qishlari ko'p. Umraga borganda, hajga borganda mana ayollar alohida namoz bo'limlarida o'qishadi. Hech kim hech narsa demak e'tiroz bildirmaydi. Demak boshqa joyda ham mana shu hukmni aytsak bo'ladi. Oldingi fuqarolarimizning gaplari o'z sharoitlaridan kelib chiqqan. Bugungi sharoitda ayollar shundoq ham ko'chada yuribdi. Endi yo'l-yo'lakay namozni masjidda o'qib ketsa, maxsus joylarda erkaklarga aralashmasdan bo'lsa zarar yo'q va bunda jamoatga iqtido qilsalar safda safga e'tiborli bo'ladilar va iqtidolari durust bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi barakot bersin.